pullarni kim chop qiladi? Ko'pchilik pullarni davlatlar chop qiladi deb o'ylaydi. Ammo aslida bunday emas. Aksariyat davlatlar pullarni chop qilish jarayonini bevosita nazorat qilmaydilar. Bu ish bilan xususiy tashkilotlar shug'ullanishadi. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarida biz juda yaxshi biladigan dollarni federal zaxira tizimi chop etadi. Bu nodavlat muassasa bo'lib, mulkchilik shakliga ko'ra aksionerlik jamiyati. Uning asosiy aksiyalari 12 yirik banklar qo'lidadir. Ammo har doim ham bunday bo'lmagan. Pullarni chop qilish uskunasi va huquqiga egalik qilish uchun juda ko'pchilik banklar harakat qilgan. Masalan, moliya sohasining yetakchi oilalaridan bo'lgan Rothschildlar oilasining vakili Mayer Rothschild 18. asrdayoq menga davlatning pul chop qilish nazoratini bering. Shundan so'ng menga u davlatning qonunlari bir pul degan edi. Lekin banklarga pul nazoratini qo'lga olish uchun bir necha yuz yil kerak bo'ldi. Amerika Qo'shma Shtatlarida pul chop etishning shunday o'ziga xos tizimi yaratildiki, xalq bu tizim davlatga tegishli ekanligini bilib qolmasligi uchun unga federal zaxira tizimi deb nom berildi. Ya'ni federal so'zi bilan davlatga ishora qilindi. Endi bemalol ishlaydigan bu tizim dollarlarni chop qilar va ularni davlatga qarzga, ya'ni foizga, kreditga berar edi. Buning o'ziga xos tarixi bor. 1913 yilning 23 dekabrida ko'pchilik kongressmenlar Rojdestvo ta'tiliga ketgan bir paytda federal zaxira tizimi nizomi kongress orqali ma'qullanib, prezident Nilsen tomonidan imzolandi. Chunki prezident Vudro Nilsen bankirlar bilan xufiya til biriktirgan bo'lib, ular prezidentlik saylovlarida Nilsenni qo'llab-quvvatlashgan, endi prezident shu tarzda qarzini uzayotgan edi. Ammo tez orada Nilsen o'z ishidan pushaymon bo'ladi va men o'zim bilmagan holda davlatimni vayron qilib qo'ydim deydi. Ammo kech bo'lgan, g'isht qolibdan ko'chgandi. 1944 yildagi Bretton Woods kelishuvi hammasidan oshib tushdi. Bu kunga qadar har bir dollar o'z qiymatiga yarasha oltinga almashtirilardi. Shu tarzda mustahkam valyutaga aylanib olgan dollar Bretton Woods kelishuvida bir necha korchalonning imzosi bilan o'z mas'uliyatidan soqit bo'ldi va oltin tashvishidan qutuldi. Buning o'ziga xos jihati shunda ediki, endi dollarni istagancha ko'paytirish mumkin bo'lib, butun dunyoga tarqatish imkoniyati tug'ildi. Ya'ni federal zaxira tizimi pul chop etish va istagan davlatdan o'ziga kerakli narsaga chang solishiga imkon yaratildi. Endi federal zaxira tizimidan tashqari birorta tomondan Amerika Qo'shma Shtatlari dollarini chop etishga urinishning har qanday shakli keskin jazolanadigan bo'ldi. Mangu qarzdorlik. Eng zo'r qul bu o'zini ozod hisoblaydigan quldir degan edi Aflotun bundan 1000 yillar avval. Savol tug'ilishi mumkin. Pulni kim chop etishining nima farqi bor? Foydalanilsa bo'ldi-da. Qizig'i aynan shu yerda. Yuqorida federal zaxira tizimi pul chop etib davlatga ustamasi bilan qarzga beradi degan edik. Aytaylik, davlat pulga muhtoj. Bank, ya'ni federal zaxira tizimi davlatga 100 milliard dollar chop etib yillik 5% bilan qarzga beradi. Vaqti kelib uni qaytarish kerak. Ammo ustama bo'lgan 5 milliardning o'zi yo'q. Bunday holatda yoki davlat o'z oltini yoki boshqa qimmatbaho mulkidan voz kechadi yoki yana qarz olib, oldingi qarz to'lanadi. Ammo bu usul qo'llanilavergani sari to'lanmagan foizlar, ya'ni davlatning qarzdorligi oshib boraverdi. Yoki davlat ham shunday yo'l tutadi. Olgan qarzlarini boshqa banklarga foizga beradi. O'z davlatida banklar aholiga yoki tashkilotlarga kredit taqdim etishida va tabiiyki qarz foizlari ortib boraveradi. Zanjirning oxirgi halqasi bo'lgan aholining ma'lum bir qismi bu qarzni to'lay olmay, bor budidan ayriladi. Yildan yilga bunday qarzdorlar ko'payib boraveradi va ular mol-mulklarini banklar ixtiyoriga topshiraverishadi. Tizim ishlarkan boy boyaveradi, kambag'al yanada kambag'allashib, qarzga botaveradi. Ya'ni juda ko'pchilik ozod qul holatiga tushadi. Isyon. Tarixda davlatni va xalqni bunday holatdan qutqarib qolishga urinib ko'rgan davlat arboblari bo'lgan. Shulardan eng mashhuri Jon Kennedi 1963 yilning 4-iyunida pul tizimini xususiy qo'llardan tortib olish bo'yicha ishga kirishadi va 111-10 raqamli buyruqqa imzo chekadi. Bu buyruq Amerika Qo'shma Shtatlari hukumatiga federal zaxira banki aralashuvisiz pullarni chop etish huquqini berardi.
Bu borada so'zlagan nutqida Kennedy tizimni nazorat qilib turgan xufiya tashkilotlarni qoralaydi va biz tabiatimizga ko'ra erkin xalqmiz. O'z huquqlarimizdan o'zimiz foydalanamiz va har qanday mavhum tashkilotlar, xufiya uyushmalarga bo'ysunmaymiz. Ular nafaqat bizni, balki butun dunyoni bo'ysundirmoqni istaydilar deya bayonot beradi. Federal zaxira tizimi vakillari bu harakatlarni xoinlik deya baholaydilar. Chunki aynan ular Kennedyni prezident bo'lib saylanishiga katta hissa qo'shgandilar. Oradan bir necha oy o'tib, 1963-yilning 22-noyabrida Jon Kennedy Dallas shahrida ko'pchilikning ko'z o'ngida otib tashlanadi va hali hanuzgacha bu jinoyat to'la-to'kis ochilgani yo'q. Yangi prezident Lyndon Johnsonning dastlabki ishlaridan biri 111-10 raqamli buyruqni bekor qilish bo'ldi. Bu tasodifmidi? Ishonish qiyin. Kennedy'dan so'ng birorta prezident bunday harakatga jazm qila olmadi. Urush. Butun dunyoning dollarga qaramligi sabablaridan biri deyarli hamma neft va gaz sotuvi dollarga bog'langanligidir. Tushunish qiyin emaski, federal zaxira tizimi har qanday neft yoki gaz tizimiga ham bemalol kirib bora oladi. Shuning uchun ham neft va gaz eksport qiluvchi davlatlar o'z mahsulotlarini dollarda sotishi juda muhim. Ammo 2000-yilning 6-noyabrida neft zaxiralari bo'yicha yetakchi bo'lgan Iroq bu mahsulotni yevroda sotishni yo'lga qo'ydi. AQShning bir necha yillik bosimlardan keyin urush bo'lishi muqarrar ekanligi oydinlashdi. 2002-yilning iyul oyida xalqaro valyuta jamg'armasi dollarning kuni bitish arafasida ekanligini e'lon qildi. Tez orada AQSh vitse-prezidenti Dik Cheyni Iroqda ommaviy qirg'in quroli mavjudligi haqida bayonot berdi va 2003-yilning 19-martida Amerika Qo'shma Shtatlari qo'shinlari Iroqqa bostirib kirishdi. Shu yilning 19-iyunida Iroq neftni yana dollarga sota boshladi. AQShga aloqamiz yo'qligi yaxshimi? Bu ma'lumotlardan keyin AQShda yashamaganligingizga xursand bo'lishingiz mumkin. Ammo boshqa davlatlarda ahvol qanday? Masalan, Rossiyada pul chop etish bilan faqat Markaziy bank shug'ullanadi. Bu muassasa yuridik shaxs maqomida bo'lib, amalda davlatga tegishli emas. Xuddi shunday holat Ukraina Milliy bankiga ham xos. Angliya aholisi ham markaziy banklari davlatga tegishli emasligini bilib qolmasliklari uchun unga Angliya Milliy banki yoki Angliya banki deya juda oddiy va samarali nom qo'yilgan. Aynan milliy so'zi Rothschildning sevimli so'zi bo'lgan. AQShda esa bu so'z o'rniga federal so'zi qo'llanilgan. Butunjahon banki va xalqaro valyuta jamg'armasi ko'magi. Bu tashkilotlar iqtisodi rivojlanmagan davlatlarga 1960-yillardan beri kredit berib keladi va ularning maqsadi aynan ko'proq dollarli kreditlar berishdir. Yuqoridagi ma'lumotlardan ma'lumki, bunday qarzni uzish o'ta qiyin. Shu tarzda bunday davlatlar qarz va foizlar botqog'iga botib ketaveradilar. Eng achinarlisi, bu pullarning juda kam qismi aholiga yetib boradi va asosan investorlar qo'liga tushadi. Oxir-oqibat davlatlar o'z tabiiy boyliklari bilan tovon to'laydilar. Inflyatsiya. Bu so'zni biz juda ko'p eshitganmiz va mohiyatini yaxshi bilamiz. 1964-yil chop etilgan lug'atda aytilishicha, inflyatsiya bu pulning qadrsizlanishi bo'lib, uning hajmi mahsulot aylanuviga nisbatan ortib ketishini anglatadi. Qisqa qilib aytganda, pul chop etaveriladi va buning ortidan qadrsizlanib ketaveradi. Aholi qo'lidagi pul qiymatini yo'qotaveradi. Demak, bu o'rinda AQSh hukumati pul chop ettirish hajmini oshirib boraverish orqali qarzdorlikni kamaytirishni o'ylaydi. Inflyatsiya odatda u yoki bu valyutaning qanday foizda kreditga berilishini ko'rsatadi. Masalan, biror valyuta yillik 20% ustama bilan kreditga berilsa, demak, mustahkam valyuta inflyatsiyasi o'sha yilda taxminan 20% atrofida bo'ladi. Albatta, bundan tashqari tebranishlar ham bo'lishi mumkin, lekin odatda yetakchi valyutalar ko'rsatkichi shunday. Chetga chop etish. Federal zaxira tizimi tarixidagi birinchi audit tekshiruvi 2011-yilda o'tkazilgan va uning natijalari nafaqat AQShda, balki erkin qarashlari bilan butun dunyoda mashhur bo'lgan CNN telekanalida e'lon qilingan. Bu ma'lumotlarga qaraganda, 2008-yilda boshlangan va yana ma'lum muddat davom etgan butunjahon moliyaviy iqtisodiy inqirozida federal zaxira tizimi 16 trillion dollar chop etgan va o'ziga tegishli banklarga tarqatib chiqqanligi ma'lum bo'ldi.
Federal zaxira tizimi buni kreditlash deb baholagan bo'lsa-da, unga biror sent qaytarilmagan. Qizig'i bu kreditlar mutlaqo foizsiz berilgan edi. Bunday banklar juda ko'p bo'lgan. Biz eng yuqori pog'onadagi 5 tasini va ular olgan pullarni sanab o'tamiz. City Group 2.5 trillion dollar. Morgan Stanley 2.4 trillion dollar. Merrill Lynch 1.949 milliard dollar. Bank of America 1.344 milliard dollar. Barclays 868 milliard dollar. 16 trillion dollar dunyodagi eng yirik iqtisodiyot egasi Amerika Qo'shma Shtatlarining yillik byudjetidan ham ko'p mablag' bo'lib, qizig'i bu pullar bilan butun dunyodagi ochlik muammosini bemalol hal qilish mumkin edi. Amalda esa qo'shimcha chiqarilgan dollarlar nafaqat o'zlarining, balki boshqa valyutalarning ham qadrsizlanishiga sababchi bo'lishdi. Shu o'rinda savol. Xo'sh, AQShdagi tizim shunchalik katta muammo ekan, nega prezidentlar bu muammoni yecha olishmaydi? Axir bundan o'z xalqlari ham aziyat chekishadi-ku. Gap shundaki, katta ehtimol bilan aksariyat prezidentlikka nomzodlar aynan federal zaxira tizimi tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Albatta, bu faktni tasdiqlash qiyin. Bunday vaziyatda nima qilmoq kerak? Davlat moliya tizimi sog'lomligi uchun davlatning o'zi pul emissiyasini nazorat qilishi lozim. Qo'shimcha pullar faqat pul qadri oshgandagina chiqarilishi maqsadga muvofiq. Banklar turli loyihalarda kreditor sifatida emas, investor sifatida qatnashishlari kerak. Ana shunda ular ham loyihalarning omadli chiqishidan manfaatdor bo'lishadi va tadbirkorlikni har jihatdan qo'llab-quvvatlashadi. Kreditlar o'rniga hukumat o'z aholisiga foizsiz qarz yoki yordam berishni yo'lga qo'ysa yanada yaxshi. Hoziroq kirishing. Avvalo tushunish lozimki, har bir kredit oluvchi kechayotgan jarayonlarga bevosita aloqador. Banklar millionlab mijozlar ortidan kun kechirishadi. Shunday ekan, sababsiz kreditlar olishga shung'ib ketmang. O'z mablag'ingizga yarasha ish qiling. Havoyi pullar ortidan quvmang. Har qanday biznes loyihangiz puxta o'ylangan bo'lsin. O'rtoqlaringiz oldida maqtanish uchun yana qanaqadir qimmatbaho o'yinchoq sotib olishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'ring. Shu sizga zarurmi? Avvaldan kreditlaringiz bo'lsa, ularni uzishga harakat qiling. Uzmaguningizcha yangisini olmang. Eng muhimi, pullaringizni hamisha aql bilan ishlating.